Jinoyatchilar to'dasi yoshgina hali tishlamagan olmadek bo'lib turgan qizlarni o'g'irlab boyvachalarga sotishardi. Lekin ular bu safar xato ish qilishdi. Ular oddiy qizni emas, kimsan kimsanovning qizini o'g'irlab ketishadi. U kimligini esa video davomida bilib olasiz. Video boshlanishidan oldin like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Film Sean ismli erkakni Amerika chegarasini kesib o'tib Meksikaga kirishi bilan boshlanadi. Ma'lum bo'lishicha uning qizi bu yerga dugonasi bilan dam olish uchun kelgan, lekin ular ortga qaytmagan. Ular g'oyib bo'lganiga 3 kun o'tganiga qaramay, politsiya ham hech qayerdan topolmagan. Erkak tashlandiq mashinalar saqlanadigan joyga keladi va u yerda qizining mashinasini va orqa bagajdan esa achkisini topdi. U qiziga nimadir bo'lganidan xavotirlanmoqda va darhol politsiya bo'limiga yuguradi. U politsiyachilarni mashinalar saqlanadigan joyga olib kelganda, boyiga mashina to'satdan pop etib yo'q bo'lib qolgani va xuddi sheriflar ham uning ustidan kulganday gapirishmoqda. Keyin erkak ularni ichida so'kib o'z fermasiga qaytganda, uni intizorlik bilan kutayotgan oilasining xavfsalasi pir bo'ldi. Chunki u yolg'iz keldi, katta qizi esa singlisining yo'qolganiga o'zini aybdordek his qilmoqda. Kechqurun xotini Suyuzinga qizi hali tirik bo'lishi mumkinligini aytadi, chunki mashinada qon izlari yo'q. Bundan ko'rinib turibdiki, kimdir ularni o'g'irlab ketgan. Mashina to'satdan yo'q bo'lib qolganiga qaraganda, bu ishda politsiyachilarning ham qo'li bor va shuning uchun Sean Amirxon Shovga murojaat qilishni rejalashtirmoqda. Ertasi kuni ertalab Sean'ning yoniga qadrdon do'stlaridan biri Max tashrif buyuradi. Ularning suhbatidan ko'rinib turibdiki, ikkalasi ham ilgari harbiy bo'lgan. Sean esa jamoaning polkovniki edi va ular juda ham xavfli missiyalarga tayinlangan opasniy guruh edi. Max jinoyatchilarni topishda unga yordam berishni xohlashini va ularni ushlagandan so'ng butulkaga o'tirg'izmoqchi ekanini aytadi. Ammo Sean oldingidek emas va hammasini tinch yo'l bilan hal qilishni xohlashini aytdi. Keyin u qizining dugonasining otasi bilan birga bosh konsullikka boradi, lekin u yerning boshlig'i ularga qizlarni endi unutishlarini aytdi. Chunki qizlar yo'qolgan shaharni jinoiy guruh egallab olgan ekan va ular yo'ldan chiqqanlarni butun oilasi bilan o'ldirib yuborish bilan mashhur. Konsullik bir necha marta u yerga pora olmaydigan halol politsiyachilarni yuborgan, ammo bir kechadayoq ularning barchasi oilasi bilan o'ldirib ketilgan. O'shandan beri konsullik kartel to'dasi bilan hamkorlikda ishlaydi va ularning ishiga burnini suqolmaydi. Buni eshitgan ikkala ota, ketdi-ge, Amirxon shouga boramiz, bo'lmaydi ekan bular, deb televideniyaga murojaat qilib, jonli efirda butun vaziyatni tushuntiradi. Va yo'qolgan qiziga sabr qilishni aytib va tez orada uni qutqarishini va'da beradi. Do'stlar, videoni shu joyda to'xtatib like bosib qo'ying, chunki faqat shu yo'l bilan mehnatimni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Like'lar soni qanchalik ko'p bo'lsa, kanalda chiqayotgan videolar soni ham ko'payadi. Sizning esa 1 sekundgina vaqtingiz ketadi xolos. Like'lar uchun rahmat. Yangilikni butun dunyo bo'ylab millionlab odamlar tomosha qilmoqda. Ularning ichida esa kartel to'dasining rahbari ham bor va bu itemgan erkak haqida barcha ma'lumotlarni u sobiq harbiy bo'lganini bilgandan so'ng yuragi ko'tiga tushib ketdi va oldindan chora ko'rib qo'ymoqchi. Shundan so'ng u qizlarni o'g'irlab kelgan ikkita odamini mas'uliyatsizlikda ayblaydi, chunki bu kaltafahmlar noto'g'ri odamni qizini o'g'irlashdi. Shundan so'ng Viktor bittasini otib tashlaydi, ikkinchisini esa arra bilan mayda-mayda qilib go'shtini birorta qassobga berib yuborishni buyuradi. Keyin Viktor o'ng qo'li Carlosga 24 soat ichida Sean'ni butun oilasi bilan qo'shib o'ldirishni buyuradi. Evaziga esa Gentra'ni pulini bermoqchi. Carlos butun umr Gentra minishni orzu qilgan va ertasi kuni butun guruhini to'plab Amerika chegarasini kesib o'tishdi. Ular tishidan tirnog'igacha qurollangan va butun oilani bombardimon qilishi ko'rinib turibdi. Bu vaqtda Sean tulka olamoqda va to'satdan kartel guruhining kelayotganini payqab qoldi va tezda xotini va qiziga yuqori qavatga yashirinishni buyuradi. Keyin Sean ularga qarata o'q uzadi va ba'zilarini o'ldirishga muvaffaq bo'ldi. Lekin ular qo'yning po'qiday ko'p bo'lgani uchun butun uyni ilma-teshik qilishni boshlaydi. Bu vaqtda politsiyachi bo'lib ishlaydigan Tyson tog'oga otishma haqida xabar kelib tushdi va kartel a'zolari uyni buzib kirishadi. Sean bitta o'zi bo'lishiga qaramasdan ularni birin-ketin o'ldirmoqda va shuncha odam bo'lishiga qaramasdan ular tovuq miya ekan va Sean ularni xuddi o'rdakni otganday osongina otib o'ldirmoqda. Bu orada Tyson tog'a fermaga yetib keldi va ichkarida to'polonni eshitib, qudag'aylar urushayotgan bo'lsa kerak deb o'ylamoqda. Lekin uni ham otishni boshlashganda nosini tuflab, "Uning demgur" deb vaziyat jiddiyligini tushundi. Tyson dravajda yomon otishar ekan, shuning uchun barcha jinoyatchilar tashqariga chiqishdi. Sean vaziyatdan foydalanib, oilasini uydan yashirincha chiqarib, garajga yashiradi va bu orada jinoyatchilar sherifni ham o'ldirishadi.
Shon mashinani olib, oilasini olib qochmoqda va jinoyatchilar uni ta'qib qilishni boshlaydi. Ular o'q uzishadi va mashina portlab ketishiga ozgina qolganda, Shon yo'l chetiga to'xtab, ortidan kelayotgan jinoyatchilarni tinchitadi. Carlos yaralanib chalajon holda yotibdi. Shon uning ikkala oyog'iga o'q uzib, boshlig'i qaysi teshikka yashiringanini va qizlarni qayerga o'g'irlab ketishganini bilib oldi va Shon uning peshonasidan otib, bu iflosning hayotiga chek qo'ydi. Ushbu voqeadan so'ng Shon oilasidan xavotir olib, ularni xavfsiz joyga yuboradi va do'sti Maxga qo'ng'iroq qilib, uning taklifiga rozi ekanini aytdi. Bu so'zlarni eshitgan Max o'zida xursand, chunki u bunday topshiriqlarni juda ham sog'ingan. Max o'zi bilan AKM va MKlarni olib keldi. Ular Viktorning qizlarni o'g'irlagandan so'ng yashiradigan ombor haqida ba'zi ma'lumotlarni topishadi va u yerga yo'l olishadi. Viktor o'ng qo'li va ukasi Carlosning o'lganidan xabari yo'q va undan darak bo'lmagandan so'ng va nihoyat uni o'lganini va harbiy endi uni ham o'ldirish uchun qidirib kelishini tushundi. Shon va Max qorong'u tushganda uning uyiga hujum qilib, ovoz chiqarmasdan qo'riqchilarni birin-ketin o'ldirmoqda. Maxsus guruhda xizmat qilgani uchun ular uchun bunday ishlar chepuxa va Viktor ularning kelganini tushunib, qo'rqqanidan ishtoniga chichib qo'ydi. Max va Shon va nihoyat uning barcha ko'paklarini gumdon qilgandan so'ng to'daning boshlig'iga ham navbat keldi va Viktor ularning yonida o'zini xuddi qo'rqmagandek ko'rsatmoqda. Ammo Shon uni itday kaltaklashni boshlaganda, u og'riqdan baqirib bulbulday sayraydi. Viktor undan tirik qoldirishini o'tinib so'raydi. Evaziga esa qizlarni saqlaydigan omboriga olib bormoqchi. Shon undan agar ayyorlik qilgudek bo'lsa, tuxumini kesib itlarga tashlashga va'da beradi. Omborga yetib kelgandan so'ng Shon ichkarida qizining turistikchani yotganini ko'rib qo'lini bo'shatdi. Ko'rinib turibdiki, bechora qizni go'shtli dubinkalar bilan urib qiynashgan. Shon qizi va uning dugonasini olib, boshqa jinoyatchilar kelib qolmasdan tezroq uyiga ketadi, lekin Max hali ishini tugatmagan. Ertasi kuni Max shaharning qoq markaziga kelib, Viktorning boshini boshqalarga o'rnak bo'lishi uchun osib qo'yadi va qilgan ishidan xursand. Shon va nihoyat butun oilasi bilan fermasida yana bir yashashni davom ettirmoqda. Va endi u uning ustidan kulgan politsiyachilardan borib qasos olmoqchi. Endi bitta savolda, bu qizga Meksikada pishirib qo'yamidi o'zi? Yana bitta savol bor. Bu erkak sobiq harbiy ekan, demak puli vashi ko'pda buni. Nimaga shahardan uy sotib olmagan? Nyu-Yorkdanmi, Los-Anjelesdanmi yo o'zimiz Toshkentdanmi? Shu savolimga javob beradigan insonlar bormi kommentariyada? Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.